Hazmatlarni bitta-bitta sizlarga tanishtirib o'tmoqchiman. Mana mana bu radatsa axatina deyiladi. Toshlari sariq, tanasi qora. Mana radatsa axatina. Yonidagi tigrova axatina mana mana go'zalim. Ko'rib turganingizdek, tigrova nima uchun? Mana palasa-palasa bo'lgani uchun tigrova axatina bo'ladi, tigrova deyiladi. Mana bu radatsa albinos, mana radatsa albinos toshi sariq bo'lib, tanasi oq bo'ladi. Albinos so'zi o'zi oq ma'noni bildiradi. Yonidagi belonifrit va buyondagi mana tigrova albinos. Mana go'zalim ovqat yevatdi. Bilan kuzatish juda ham bir qiziqdi. Asablarni tinchlantiradi. Tishlarni g'ijillatishi ham eshitilib turibdi. Nega sizlarga eshitilayotgan bo'lsa, menga lekin shunaqa yavni eshitilayapti. Bu kalitesimiz ben uzun tayyorlayman. Ko'p qizlarimizga so'rashadi. Qayerdan topsa bo'ladi? Zo magazinlarda bo'ladi, men deyishadi. Yana zo magazinlarda bo'lishi mumkin, lekin men u qanaqa tayyorlashligini men bilmayman. Lekin men bu o'zimni kalitesimlarimni o'zim tayyorlaganim uchun o'zim uverini etishim mumkin. Bemalol qo'rqmasdan ulitkadagi berishingiz mumkin har kuni. Toshini chiroyli qiladi, tanasini o'sishiga yordam beradi. Mana ko'rib turganingizda, mana ulitkalari, mana uje badanda sliz bor-da. Rosa shilimshiqlari ko'p, sizlari. Sizlari tabiiy qalay ekan bularni, mana bu ham mana kelyapti kartaga. Boshini botirib-botirib yotibdi bu ulitka. Terapiya uchun emas, o'zingiz uchun uydagi jonzot tariqasida boqsangiz ham bo'ladi. Ya'ni qizu bilan nablyudatsiya qilish, kuzatish. Akvariumga qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi, dekorativni qilib, faqat qopqog'ini yopish kerak. Har kuni bularni ovqatlantirish kerak, ulitkalarni tiklan tozalab turish kerak. Nimagaki bular juda ham qirqib tashlashadi. Krem uchun tuxumlar qo'yib berishadi. Bularni tuxumidan tabiiy kremlar tayyorlayman.